Parijda global xavfsizlik qonunlariga qarshi namoyishlar davom etmoqda. Ammo ilgari namoyishlarning aksariyati politsiya bilan to'qnashuvlar bilan yakunlangan bo'lsa, bugun hamma narsa tinch, respublika maydonida musiqa va raqslar bor. Moskvada portlash tufayli kuchli yong'in boshlandi. Moskvaning shimoli-g'arbiy qismida gaz balonlari portlash tufayli kuchli yong'in boshlandi. Yong'in tobora murakkablashib bormoqda. Qayd etilishicha, turist ko'chasidagi sanoat korxonasida yong'in yuzaga kelgan va portlash sodir bo'ldi. Tafsilotlar aniqlanmoqda. Qozoq bokschisiga begona madhiya qo'yib berishdi. Meksikadagi boks kechasi tashkilotchilari qozog'istonlik Sadriddin Ahmedovning jangidan avval yanglishib boshqa madhiyani qo'yib yubordi. Niderlandiyalik Steven Dano bilan jangdan avval Ahmedov sharafiga qozoqcha o'rniga Kanada madhiyasi yangradi. Tashkilotchilar sportchi Kanadada shug'ullanyaptimi, demak kanadalik degan fikrga borishgan. Holbuki bokschi qozoqcha chopon va Qozog'iston bayrog'i bilan ringga ko'tarilgan edi. Albatta u turnir tashkilotchilariga noroziligini bildirdi. Umuman olganda jang Ahmedovning ishonchli g'alabasi bilan yakuniga yetdi. Barcha hakamlardan ochko oldi. Qolaversa birinchi o'rta vaznda chempionlik kamarlarini qo'lga kiritdi. Prezident Sadir Japarovning matbuot xizmati rahbari qo'lga olindi. Qirg'iziston prezidenti devonining axborot siyosati bo'limi rahbari pora olishda gumonlanib qo'lga olindi, deyiladi qo'shni mamlakat Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi xabarida. Qayd etilishicha, ko'rsatilgan shaxs Nurgazi Anarqulov ism familiyalar qisqartmasi to'liq mos keladi. Gumonlanuvchi davlat organlarida korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarni aniqlash, oldini olish va ularga barham berish bo'yicha olib borilayotgan ishlar doirasida hibsga olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, u o'z lavozimini suiiste'mol qilgan va shaxsiy moddiy boyish maqsadida yuqori davlat lavozimlaridan biriga da'vogardan ishini ijobiy hal etib berish uchun katta miqdorda pul talab qilgan. Ushbu fakt bo'yicha Qirg'iz Respublikasi Jinoyat kodeksi 326-moddasi bilan sudgacha ish qo'zg'atilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'yib, birinchi prezidentimiz xotirasiga hurmat ko'rsatdi. Qur'on oyatlari tilovat qilindi. Islom Karimovning ezgu ishlari, olijanob insoniy fazilatlari yodga olindi. Marosimda prezident administratsiyasi, parlament palatalari va hukumat a'zolari, ilm-fan va madaniyat namoyandalari, ziyolilar, poytaxt jamoatchiligi ishtirok etdi. Dunyodagi eng baland it vafot etdi. Dunyodagi eng baland Freddy ismli it vafot etdi. Bu haqda Guinnessning rekordlar kitobi saytida xabar berildi. Ta'kidlanishicha, bo'yi 3.5 sm, orqa oyoqlarida turganda esa 220 sm'dan oshgan it 2016-yilda Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Freddy 8.5 yoshida vafot etgan. Saudiya Arabistoni o'z chegaralarini 17 maygacha ochmaydi. Saudiya Arabistoni koronavirus sabab o'z fuqarolarining xorijga chiqishi va boshqa mamlakatlar fuqarolarining mamlakatga kirishi bo'yicha qo'yilgan cheklovlarni 17 maygacha uzaytirdi. Bu haqda qirollikning ichki ishlar vazirligi 29 yanvar kuni xabar bergan. Avvalroq Saudiya 31 martdan boshlab chegaralarni butunlay ochishini e'lon qilgandi. Ammo bugungi kunda jahon bo'ylab koronavirus vaksinasini yetkazib berish bo'yicha yuzaga kelayotgan kechiktirishlar va koronavirusning davom etayotgan ikkinchi to'lqini tufayli cheklov muddati uzaytiriladi. Qirollik taqiqni bekor qilish va chegaralarni ochishdan oldin aholining aksariyati koronavirusga qarshi emlanishini xohlamoqda. Shuningdek, hukumat mamlakatda koronavirusning kunlik yangi holatini hozirgidek past darajada saqlab qolishni o'ylamoqda.
Saudiya Arabistoni Britaniyada koronavirusning yangicha turi aniqlanib, u boshqa mamlakatlarga tarqala boshlagach, 28-dekabrdan boshlab barcha chegaralarni yopgan edi. O'zbekistonda paxta terimiga majburiy jalb etish holati 4% xalqaro mehnat tashkiloti shunday demoqda. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi davlat mehnat inspeksiyasi boshlig'i Qudratilla Odinayev axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda xalqaro mehnat tashkilotining 3-chi tomon monitoringi loyihasi tomonidan 2020-yilgi paxta terimi mavsumida bolalar mehnat va majburiy mehnat holatlarini aniqlash bo'yicha o'tkazilgan monitoring natijalari haqida ma'lumot berildi. Ma'lum qilinishicha tashkilot ekspertlari O'zbekiston 2020-yilda ham paxta yig'im terimi davomida tizimli bolalar mehnatidan umuman foydalanmaganligi to'g'risidagi xulosalarda qat'iy qolganligi, majburiy mehnatning butunlay bartaraf etilishida sezilarli natijalarga erishilganligi, fuqarolarni majburiy tarzda tizimli jalb etish holatlari kuzatilmaganini qayd etdi. Hisobotda 2020-yilda paxta terimiga majburiy jalb etish holatlari 2019-yilga nisbatan 33%ga kamaygani va 4%ni tashkil etgani keltirilgan. Terilgan paxta uchun to'lov miqdorlarining oshirilishi, mehnat va dam olish sharoitlarining sezilarli darajada yaxshilanganligi, shu bilan birga bu borada hukumat va jamoatchilik tomonidan ham doimiy nazorat olib borilgani hisobotda alohida ta'kidlangan. Avvalroq xalqaro koalitsiyasi o'zining rasmiy veb-saytida o'zbek paxtachiligida o'zgarayotgan manzara sarlavhali maqola chop etib, O'zbekiston 2020-yilgi paxta terimida majburiy mehnatga barham berishda sezilarli yutuqlarga erishganini ma'lum qilgan edi. Ma'lumot uchun, uzoq yillar davomida paxta terimi mavsumida bolalar va majburiy mehnatdan foydalanilgani bois O'zbekiston paxtasi xalqaro jamoatchilik tomonidan qora ro'yxatlarga kiritilgan. Yetakchi ishlab chiqaruvchilar O'zbekiston paxtasini boykot qilgan edi. Xalqaro mehnat tashkilotining Washingtondagi ofisi direktori Kevin Kassidi esa o'zbek paxtasi boykotini asossiz deb e'lon qilgan. Shaklantirish kerak. Umuman yotoqxonalar o'zi agar davlatniki va chastni bo'lsa, menimcha uni nimasi ham, uni sifati ham, ushlab turish sifati ham studentlarga berilayotgan xizmatni ham sifati osharmidi degan. Lekin bizda aniq bir ma'lumot yo'qki, studentlar nech puldan ijaraga olishi ko'taradi. Masalan, Toshkentga kelib, nech puldan ijaraga olishi shunaqa bir aprosnik yo'q. Nechidir foizi, masalan, 100 mingdan nechidir foizi, 200 mingdan nechidir foizi, 500 mingdan nechidir foizi, 1 million so'mdan olishga imkoniyati bor. Qanaqa xona xohlayapti? Bitta o'zi yotish xohlayaptimi? 4 kishi yotish xohlayapti. Shuni bir aprosnikni bizlarning hurmatli rektorlarimiz qilib bersa, unga qarab biz ham bitta yo'l xaritasi qilardik. 478 nafar bola operatsiya qilinadi. Ko'ngil ko'zi loyihasi doirasida Qashqadaryo viloyatidagi oftalmologiya shifoxonasida bo'ldik. Shifoxona faoliyati va bizning xayriya aksiyamiz doirasida bu yerda tekshiruvdan o'tayotgan jajji bemorlar bilan tanishdik. Aksiyaning birinchi bosqichi o'z yakuniga yetdi. Hozirgi kunga qadar respublika bo'ylab 2964 nafar bola tekshiruvdan o'tkazildi. Navbat ikkinchi bosqichga. Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi markazi mutaxassislari ko'magida bolalar ko'zlarda o'tkazilishi lozim bo'lgan jarrohlik aralashuvining qiyinlik darajasiga ko'ra kategoriyalarga ajratildi. Bundan kelib chiqqan holda bolalarning ba'zilari viloyat kasalxonalarida, ba'zilari Toshkentda operatsiya qilinadi. Ayrimlari esa xorijdan jalb etilgan mutaxassislar yordamida davolanadi. Jami bo'lib 478 nafar bola operatsiya qilinadi. Bu 630 operatsiyani o'z ichiga oladi, deydi Saida Mirziyoyeva. Majlis bir soatdan oshmasligi kerak. Majlis o'tkazmasa kasal bo'ladiganlar o'z uyida yig'ilish qilsin, dedi prezident. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy etish bo'yicha selektor yig'ilishini o'tkazdi. Yig'ilish davomida davlat rahbari majlislarni qisqartirish bo'yicha topshiriq berdi. Mahalla xotin-qizlar qo'mitasi, bankirlar, soliqchilar va jamoat tashkilotlarini majlisga chaqirishga hech kimning haqqi yo'q. Majlis vozlikni yig'ishtirish kerak. Bir ikkita katta-katta odamlar majlis qilishga kasal bo'lgan. Soatlab yig'ilish o'tkazmasa tura olmaydi. Mana shunday majlislarni qisqartirish bo'yicha ko'rsatma berdim. Bundan buyog'iga kecha kunduz majlis qilgan odam ishdan ketadi. Shu masalada kerakli topshiriq berildi. Majlis qilishga kasallar bo'lsa uyiga borib 3-4 soatlab majlis qilsin. Shu vaqtgacha yetarlicha majlis qildik. Endi kerak emas. O'zbekiston sharoitida 1 soatdan ortiq yig'ilish o'tkazish mumkin emas, dedi prezident. Rossiyada o'zbeklar uchun haqorat hisoblangan eshak restorani yopildi. Yekaterinburgda rossiyalik san'atkor Sergey Svetlakovning eshak nomli restorani yopildi.
Muassasa 2016 yildan beri ishlaydi, ama 2020 yil martidan boshlab restoranning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida restoran vaqtincha karantinga olinganligi to'g'risida xabar paydo bo'ldi. Kuzda esa qayta ochilmasligi aniq bo'ldi. Bino egalari yangi ijrochilarni qidirishni boshladi. Sergey Svetlakov ommaviy axborot vositalariga nima uchun eshakdan voz kechishga qaror qilganini aytib berdi. Mamlakatimizda ko'plab korxonalar bilan sodir bo'lgan narsa, afsuski sodir bo'ldi, dedi u. Qiyin paytda biz ijara haqini kamaytirish borasida kelisha olmadik. Sergey Svetlakov eshakni Yekaterinburgda 2016 yil dekabrda tug'ilgan kunida ochgan. Restoran ochilishdan oldin ham Ural o'zbeklari uning nomidan g'azablanishgan. Ural O'zbekiston do'stlik jamiyati hattoki restoranning ekstremizmga oid reklamasini tekshirishni so'radi. Shu bilan birga Yekaterinburgdagi o'zbek diasporasi bu nomni haqoratli deb hisobladi. Restoran uchun reklamani ko'rganimda hayratda qoldim. Bu Toshkentda rus restoranini ochish va uni cho'chqa deb nomlanish bilan bir xil. Hatto menga boshqa millat vakillari ham qo'ng'iroq qildi. Ular sharmandali deyishdi, deganda Ural O'zbekiston do'stlik jamiyati vakili Abid Turatov. Turatovning so'zlariga ko'ra, ochilishni reklama qilgan fotosuratda Svetlakov milliy o'zbek kiyimi chopon bilan tasvirlangan. Xuddi shu eshak tumshug'ini palov solingan idishga tiqadi. Butun rasm Turatovning so'zlariga ko'ra, bu juda haqoratdir.